Agar saxiylik bilan qilinmasa, bu xatti-harakat qilinmagan ma'qulroq. Shunchaki qilingandan ko'ra, bu xatti-harakat qilinmagan ma'qulroq. Izabelni maqtay olmasak, Izabelni seva olmasak, qabul qila olmasak, vaqt ajrata olmasak, sovg'a bera olmasak, yaxshi ko'ra olmasak, erkala olmasak, yordamlasha olmasak, bize qanday turlari berishni qanday turlarini o'tganmiz ku. Mana shu narsalarni har birini izobilni bajara olmasak, bizaga qana qilib bu his tuyg'u yot bo'lib turgan paytda kirib kela olsin. His tuyg'u bizaga yo'q bu hozir. Kirib kelishi ham qiyin shuning uchun. Kursni o'qib, faqat bilimlar orqali pul kirgizish bu juda ham kam natija olish degan. Har bitta oningizda, har bitta harakatingizda siz saxiylik, izobilya qo'shgan paytingizda bu sizga tanish his tuyg'u va tanish energiya sizga kirishi oson. Oson, oddiy kira oladi.